Ehtimol Bermud uchburchagi haqida nimadir eshitgansiz. Hatto eng tajribali dengizchilar ham u yerda suzishdan qo'rqishadi. U yerda cho'kkan kema sonlarini aniq hech kim bilmaydi. Bugungi sonimizda e'tiboringizga Bermud uchburchagida sodir bo'lgan eng sirli g'oyib bo'lishlar haqida so'zlab beramiz. Qani ketdik. Eng sirli g'oyib bo'lishlardan biri 1925-yilda SS Cotopaxi yuk tashuvchi kemasi bilan sodir bo'lgan hodisa hisoblanadi. Bortida ko'mir va 32 kishidan iborat ekipaj a'zolari bo'lgan paraxod Charlestondan Gavanaga yo'l olgan edi. Kema belgilangan joyga yetib bormadi. Uning taqdiri haqida esa deyarli bir asr mobaynida hech narsa ma'lum bo'lmadi. Ammo yaqinda jahon ommaviy axborot vositalari Kuba qirg'oqni qo'riqlash xizmati ekipaji bo'lmagan kemani topib olgan haqida xabar berdi. Tekshirish natijasida u 90 yil oldin yo'qolganligi ma'lum bo'ldi. Albatta, kema bortida hech kim yo'q edi. Uning ichki qismi go'yo o'nlab yillar davomida tashlab ketilganga o'xshardi. Ekipaj bilan aslida nima sodir bo'lganini esa hech kim bila olmadi. Kichik oilaviy samolyot. Menimcha Bermud uchburchagi bo'ylab uchish mumkinmasligini har bir uchuvchi bilsa kerak. Ammo baribir ham buni qilishni kanda qilmaydiganlar topiladi. Bunga bir misol qilib 2017-yilda barcha radarlardan g'oyib bo'lgan oilani keltirishimiz mumkin. Unda bo'lgan er-xotin va ikkita kichik bolalarning birortasini ham topisha olmadi. Samolyot parvozdan 3 soat o'tgach g'oyib bo'lgan. Qirg'oq qo'riqlash vakillaridan biri o'sha kuni havo mutlaqo ochiq va tiniq bo'lganligini aytgan. Shuning o'zi anchagina g'alatida emasmi? Carola Adering. 1919-yilda yuk kemasi suvga tushirildi. Shuni aytish kerakki, yelkanli kema uchun u anchagina katta edi. 77 metr uzunlikka ega bo'lgan kemaning 5 ta mashtasi bor edi. Ekipaj esa bor yo'g'i 11 kishidan iborat bo'lgan. Bunday katta yelkanli kemalar u paytlarda yetarlicha bo'lgan va bu kema ham Bermud uchburchagi hududida butun ekipaji bilan birga g'oyib bo'lgan. Ammo qanchadir vaqtdan keyin kemani birorta ham talofatlarsiz, ammo bortida bitta ham odam bo'lmagan holda topishdi. Kema ekipaji bilan nima sodir bo'lganini esa hech kim bilmaydi. USS Cyclops. Cyclops yuk kemasining yo'qolishi dengizchilar tarixidagi eng katta sirlardan biriga aylandi. Uzunligi 180 metr bo'lgan kema 1918-yilda yana yo'lga otlandi. Kema bortida Morgansovka rudasi va 300 dan ortiq yo'lovchilar bo'lgan. Kema bilan so'nggi bor u okeanga chiqishidan oldin aloqa o'rnatilgan. Tranzit vaqti 9 kun davom etishi va kema belgilangan manzilga yetib kelishi kutilgan edi. Ammo xuddi boshqalari kabi qayergadir g'oyib bo'ldi. Uni topishga qaratilgan barcha urinishlar muvaffaqiyatsizlikka uchragach, qidiruvlar to'xtatildi. Ammo kunlardan birida g'avvoslar 60 metr chuqurlikda yotgan ulkan kemani topishdi. Ammo bu bilan jumboq kamaymadi. Kema bo'laklari Gavanidan uzoq bo'lmagan joyda yotardi va nima bo'lganda ham kimdir qirg'oqqacha suzib borib halokatdan omon qolgan bo'lishi mumkin edi. Agar qandaydir bo'ron bo'lgan bo'lsa, jasadlar va buyumlar qirg'oqqa chiqishi lozim edi. Unda nega bu haqida hech qanday xabar yo'q? Ellen Austin. Bu esa arvoq kema bilan bog'liq hodisa. Bermud uchburchagi sirlari va mistik hodisalarga ishonadigan har bir kishi u haqida eslashni yaxshi ko'rishi bejiz emas. Voqea shunday bo'lgan. Qandaydir sayyoh ochiq okeanda to'liq suzish imkoniyatiga ega bo'lgan va ozgina shikastlangan kemani uchratib qoladi. Bir qancha matroslar uni egallashdi va birgalikda suzib ketishdi. Ammo ko'p o'tmay tuman tushdi va kemalar bir-birini yo'qotib qo'ydi. Bir necha kundan keyin ular yana uchrashdi, ammo arvoq kemada birorta ham tirik jon bo'lmagan. Kapitan kemaga yana bir nechta dengizchilarni joylashtirmoqchi bo'ldi, ammo ularning hammasi bu kema la'natlangan deb hisoblagan va unga o'tishdan bosh tortishgan. Bu kemadagi barcha odamlar qayerga g'oyib bo'lganligi haqida sizda qandaydir fikr bormi? Buni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Zveno 19. O'sha kuni 5 ta Amerika qiruvchi samolyotlari bazadan uchib ketishdi. Parvozdan oldin odatdagidek barcha samolyotlar sinchkovlik bilan ko'rikdan o'tkazildi va baklari yoqilg'iga to'la edi. Boshlanishiga muammo yo'q edi, ammo bazaga quyidagicha signal kelmaguncha: "Bizda favqulodda holat. Menimcha yo'nalishdan chiqib ketdik. Biz yerni ko'rmayapmiz. Qaytaraman, yerni ko'rmayapmiz. Hammasi chalkashib ketdi. Hatto dengiz ham boshqacha ko'rinyapti." Bu xabardan keyin barcha samolyotlar ekipaji bilan birga izsiz g'oyib bo'ldi. Bu juda ham g'alati, shunday emasmi?
Douglas C-54 Skymaster. Bu samolyot ham ishsiz g'oyib bo'lgan. So'nggi parvozdan 2 soat o'tgach, ekipaj hammasi joyida ekanligini aytib hisobot bergan. Bundan so'ng boshqa hech qanday xabar qabul qilinmadi. Samolyot yakuniy manzilga yetib kelmaganidan roppa-rosa 1 soat o'tgach, qutqaruv operatsiyasi boshlandi. Bedarak yo'qolgan C-54 samolyotining qidiruv ishlarida 85 ta samolyot va 350 000 kvadrat mil maydonni sinchiklik bilan tekshirgan 7 000 kishi ishtirok etdi. Bir oy o'tgach qidiruv ishlari rasman to'xtatildi. Samolyot bortida bo'lgan passajirlarning qarindoshlariga esa ular halok bo'lganliklari haqida xabar jo'natishdi. C-119 C-119 samolyoti 1965 yil 6 iyunda 10 ta ekipaji bilan Bermud uchburchagi hududida g'oyib bo'ldi. Bir qancha tergov ishlari olib borildi, ammo layner yo'qolishining aniq sababini topisha olmadi. Okeanda na yoqilg'i izlari, na samolyot qoldiqlari va na jasadlar bor edi. Samolyotning yerdagi stansiyalar bilan olib borgan yozishmalari haligacha saqlanib qolgan. Oxirgi xabarni rejadagidek Miami'dagi minorasi emas, aksincha, samolyotdan 1300 mil uzoqlikda bo'lgan Nyu-York minorasi qabul qilgan. Boshqacha qilib aytganda, radio to'lqinlar bilan qandaydir g'alati hodisa sodir bo'lgan va u yaqin oradagi boshqa shahar minorasiga qarab yo'nalgan. Ba'zilar bunga begonalar sababchi deb hisoblaydi. Bu orada sizning fikringiz qanday? SS Marine Sulfur Queen. Bu kema 160 metrlik tanker bo'lib, dastlab 2-chi jahon urushi paytida neft tashish uchun foydalanilgan. So'nggi suzib ketishidan oldin u juda yaxshi holatda bo'lgan. 63 yil fevral oyida kema yuk bilan Texasdan jo'nab ketgandan so'ng kema bortida hammasi joydaligi yozilgan oddiy radiogramma qabul qilindi. Keyin esa kema g'oyib bo'ldi. Ko'pchilik u shunchaki portlagan deb o'ylasa, kimlardir bunda Bermud uchburchagining aybi bor deb hisoblaydi. Anchagina davom etgan qidiruv ishlariga qaramay, hech qaysi bir ekipaj a'zolarining jasadlari topilmadi. Austin Stefanos va Perry Cohen. Ular birgalikda baliq ovlashga jo'nashdi va eng kuchli yomon ob-havo qurboniga aylanishdi. Qidiruvlar haftalab davom etdi, ammo ularni topisha olishmagach, qidiruv ishlari yopildi. Ammo 18 mart kuni Norvegiyaning ko'p tarmoqli ta'minot kemasi Bermud orollari qirg'oqlaridan 100 mil uzoqlikda o'smirlar qayig'ini topdi. Ular bilan nima sodir bo'lganligi noma'lumligicha qolmoqda, ammo qayiq ichidan Ostinga tegishli bo'lgan dastgoh qutilari va iPhone 6 topilgan. SS El Faro kemasi. Agar Bermud uchburchagining o'zi hech qanday jismoniy xavf tug'dirmaydi deb o'ylasangiz, ehtimol haqdirsiz. Ammo bu kema shu uchburchak ichida bo'ronga uchradi. Unda aksariyati avtomobillardan iborat bo'lgan yuk to'la konteynerlarni tashishgan. U portdan chiqqach 2015 yil 1 oktyabrda cho'kib ketdi. Bo'ron unchalik ham kuchli emasdi, ammo kema to'satdan ikki qismga bo'lindi va okean tubiga g'arq bo'ldi. Bunaqasini hech kim kutmagan edi. Mary Celest. Uzunligi 103 fut, og'irligi 282 tonna bo'lgan kema nafaqat suv yuzasidagi, balkim tubidagi eng jumboqlarga to'la bo'lgan sirlar simvoliga aylandi. U 1872 yil 4-dekabr kuni aniqlangan. Mary Celest Nyu-Yorkdan chiqqan va Gibraltarga qarab yo'l olgan. Marhaus kapitanining aytishicha, u shamol oqimi bo'ylab g'alati zigzag shaklida yurgan Mary Celestni ko'rib qolgan. U darhol shubhalanadi va matroslarga kemaga yaqinlashib, uni egallagach, u yerda nima sodir bo'layotganini bilishlarini buyurgan. Ma'lum bo'lishicha, kema bo'mbo'sh bo'lishga qaramay, unga hech qanday talofat yetmagan edi. Qutqaruv qayiqlari o'z joylarida turardi, kabinalarda esa ovqat bilan yasatilgan stol turgan. Hozircha hech kim kema va uning ekipaji bilan nima sodir bo'lganligini tushuntira olmadi. Mako Cady Cabin. Bu yaqinda 2020 yilda sodir bo'ldi. Hamma yerda pandemiya boshlangan paytda Bermud uchburchagi ta'tilga chiqmaslikka qaror qildi. 9 metrlik kema Florida shtatiga yo'l oldi. Uning bortida 20 ta odam joylashgan. Bunday kemachi uchun bu anchagina ko'p hisoblanadi. Nima bo'lganda ham kema o'z manziligacha yeta olmadi. Kema yo'nalishi Bermud uchburchagi hududiga to'g'ri kelgan edi, ammo bu mahalliy aholini umuman qo'rqitmaydi. Sababi u yerda doimiy tarzda suzib yurishadi. Bermud uchburchagida bir vaqtning o'zida 20 kishining ishsiz g'oyib bo'lishi Amerikaning barcha ommaviy axborot vositalarida yetarlicha shov-shuv ko'tarishi lozim edi. Ammo qandaydir sabab bilan bu voqeani e'tiborga olishmadi va shunchaki qog'ozbozlik bilan ishni yopishdi.
Menimcha bugunga yetadi. Bermud uchburchagi haqiqatdan ham qandaydir yashirin kuchga egami? Agar shunday bo'lsa, nega buning tagiga haligacha hech kim yeta olmagan? Bu haqida o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa sizlar bilan vaqtinchalik xayrlashamiz azizlar. Uchrashguncha deb qolamiz.